ota uyimga ega chiqyapti qaysi yo'l bilan gaplashmoqcisiz qo'lingizdan kelganini qiling kelganda shu uy joy talashardim bilan hali otangiz o'lmasdan turib vasiyat qilaman sizni qo'lingizga tushib qoldi dokumentlarni berganda ichida bor edi yozganimni bilmaydi u kishi menga bor yo'g'i ikkita xona kerak deyotibdi manga tinchlik kerak Men bolachaqamni blan tinh yashashim kerak avoz dugornarnikida yashab yuribdi qanday qilib hazm qilyapti shu narsani siz? Ertaga u bo'lasa janjal bo'lsa, o'lashadid tashaymay ketaman. nima qiladi nega mart bo'lib onangizga tashlab chiqib ketolmayapsi bir gapniz akalaringiz menga qarang jigariz ku bu yerda qizishmay shuncha odamkelinim ota uyimga ega chiqyapti mahallada duv duv gap ko'rsatuvini bugungi sonini biz mana shunday nomladik assalomu alaykum boshladik <laughs> bizga murojaat chiqqan ayolning so'zlariga ko'ra u jigarlarining roziligi bilan ota uyiga ko'chib kelib mana shu uyda farzandlarini katta qiladi uch o'g'ilni uylantirib bir qizni turmushga beradi ammo otasi vafot etgandan so'ng vasiyatnoma borligi aniqlanadi buni qarangki ota uyini qizning kichik keliniga vasiyat qilib qoldirilibdi nima uchun deysizmi bu? keling bularni hammasini qahramonimizni o'zlaridan eshitamiz marhamat kutib oling nurafshon shahridagi qumariq mahallasidan gulchehra opa xudoyberdiyeva assalomu alaykum man to'qsoninchi yil qaytmas qishlog'iga turmushga chiqqanman to'qson birinchi yil o'g'limga homilador bo'lgan payt qaynim uylanadigan bo'lib qoldi u paytda kvartiralarga pul to'lanmas edi biz kvartiraga chiqqanmiz mani ikkinchi akam borib kvartiradan otamni uyiga olib kelib qo'ydi chunki onam o'zi baqiuvvat edilar to'rtta akamga ham vatan qilib bergan hammasini boshida vatani bor edi kelinlik nevaralik biz rozimiz singlim birovni uyida o'tirma otangni uyi bo'sh o'tiribdi deb olib kelib qo'yishgan akalarim rozichiligi bilan ana shu yerda uchta farzandli bo'ldim turmus <türmüşurttağır> turmush <türmüşurttağın> o'rtog'im bilan 3 ta farzandli bo'ldim 3 ta farzandimdan keyin qurt boqqanlarga uchastka beradigan bo'lib qoldi kolxozdan 5 kol yani yil договорga qo'l qo'yib men 5 yil qurt boqaman deb 4 sotix yer oldim 4 sotix yerga bir uy bir kichkinagina o'zimiz er xotin ikkalamiz uy soldik qo'limizdan kelgancha katta kattakam yordam berdilar o'zimiz g'ish quydik o'zimiz hammasini o'zimiz qildik keyin onam rahmatli aytdilar-ki, bolam endi man ko'zimni tirigida oldiga so ham so, sal kattaroq okay. qilib solib olgin dedilar ho'p dedik u yerda ikkita farzandli bo'ldim uchta farzandim beshta bo'ldi yangi solayotgan uchastkam bitmasdan ikki ming beshinchi yil avgust oyida onam o'tib qoldilar onam o'tib qolgandan keyin otam borib yig'ladilar bolam dedi to'rtta akani oilasi bor sen baribir kenja farzandimsan chunki men birga turganim uchun manga suyanib qolishgan ular bo'lak turgan taqdirimda ham ertalab kelardim xizmatini qilib kechqurun ketardim gektar chopardim to'rda turib hamma uyqudan turguncha borib man paxtamni chopib kelardim kelib bolarimni maktabga boradigan maktabga jo'natardim ishimni qilardim onamikga borib onamni kirini yuvib nonini yopib xullas kunim 'shu ikkita uyni o'rtasida o'tgan men onam o'lgandan keyin akalarimni rozichiligi bilan yana qaytib keldim uyimni sotdim 7 millionga sotdim u paytda yetti million ham katta pul edi otamni hovlisidan uy soldim to'rt xona to'rt xona uyga katta o'g'limni uyladim keyin akam mazalari qochib qoldi ikkinchi kelinni oldim akam mazasi qochib qolgandan keyin otam aytdilarki bolam dedi ki akang o'sha yoqqa to'rt xonaga o'tsin ikkinchi turmushidan bar bitta farzandi bor akangni degandan keyin mayli otamni gapini rad qilmasdan man akamga to'rt xona uyni berdim o'sha hovlidan otam ikki xonada o'tiraredi man akam o'tirgan ikki xonaga ko'chib o'tdim shunda almashdim hisob bo'ldi ikkita xonani man bir million qarzim bor edi o'sha paytda to'y qilib qarz bo'lgandim akam qarzimni to'lab berdilar bitta ona bola mol berdilar bitta kichkina buqacha berdilar man buni dedi sog'ib sutini bolalaringga berasan singlim shu bilan akam ko'p yashamadilar u yoqqa ko'chib o'tib iki oyim uch oy yashadilar butib qoldilar keyin otam onamdan keyin ikkita ko'zdan operatsiya bo'ldilar ikki marta metro metrod yotdilar hamma og'irlik o'zim boshimga tushdi onamni o'ligini ham почти ko'p yig'inlarni o'zim qildim o'sha uyda o'tirgandan keyin o'zim qildim hammasini turmush o'rtog'im yaxshi topardi anaqa dori sepadigan traktor haydardilar o'zim ikkita o'g'limga pensiya olardim u paytda o'zim kolxozda paxta chopardim yana bozor qilardim shu bilan keyin mahalla komiteti mixtibay aka keldi singlim dedi otangni ko'zim tirigida uyni o'tqazib nomingga dedi yo'q dedim chunki otam ikki marta ko'zlaridan operatsiya bo'lgandan keyin quloqlarida rak bo'lib qolganlar biz mana bitta quloq lashkasini oldirib tashlaganmizda şey yig'lardilar ro'molcha tutib yurardilar dada yig'lamang deb ovuntirib уже keyin keyin o'rganib <laughs> qoldilar unga ham qilmayman ko'nglilari yarim to'rtta akam borku deb men uyda o'tqizmaganman ayb o'zimda bo'lgan lekin ikki ming o'n yettinchi yil otam vafot etgandan keyin akalarim uyga harakat qil degandan keyin man bilganmanki kelin vasiyat qilib o't u vasiyat kimda bo'lgan qayerdan bilib qolgansiz kadastrga borganimda yo'q degan kadastr berilmaydi degan uje kelinim hamma joyga запрос yozib tashlab qo'ygan ekan berilmasin deb keyin bu o'zingizni o'g'lingizni xotii xotini keyin bu o'zi dakument qilgan ekan lekin notariuslardan vasiyatnomalar qilgan ku u vasiyatnomaga yana kimdir qo'l qo'yishi kerak ekan o'shani qo'ydira olmayotgan ekan bu keyin bizni uyimiz birdaniga buzilishga tushib qoldi raislar keldi qaysi uy shu ota hovli ota hovli orqaga dom tushganda buziladigan bo'lgandan keyin shov shuv bo'lib ketgandan keyin opacham aytdi to'xta dedi men boray bu bilan dedi senim dedi men qo'l qo'yib beraman dedi lekin san ko'chada qolmaysan men kelining bilan gaplashaman dedi bo'lmasam dedi hozir bu qilmasa dedi ertaga san ham ko'chada qolasan bolalaring ham ko'chada qoladi deb kelinim bilan gaplashgan kelinim oyijonga beraman degan ho'p degan opacham borib qo'l qo'yib bergan bu hamma dokumentni o'zlashtirib olgan endi hozirgi paytda o'sha men uyimga almashgan ikki xona uyga to'qson sakkizinchi yilgi o'g'limni uylab qo'yganmanda ogarодi pastida ikki xona uy solganmiz bittasida katta o'g'lim oilasi bilan turadi bittasida xo'jainim biz turamiz yo'q bular bu otamni ikki xonasida tepada yonidagi men almashgan ikkita xonada to'qson sakkizinchi yildagi o'g'lim yashar edi chiqarishyubordi shuni pastga chiqib ketinglar dedi men aytdim mayli sen dedim oshxonani bitirginda dedim oshxonaga ko'chib chiqib bolam baribir bahorda uyimiz buzilar ekan e, dedim o'n soti edi qancha to'qqiz o'n sotix edi ertaga uylar baribir buzilib ketadi bir boloq qishdan chiqaylik dedim de, man dedim dadang bilan u ko'chib olaman dedim desam kelinim ruxsat bermadi menga kirishga yqa men aytdim qo'y ikkita kelinni o'rtasida adang yotibdi desam yo'q dedi bo'pti bo'lmasa bolam sen bilan boshqacha gaplashaman ekanda de, desam qanaqasiga qaysi yo'l bilan gaplashmoqchisiz qo'lingizdan kelganini qiling dedi o'g'lingiz bilan gaplashib ko'rmadingizmi o'g'lim bilan gaplashsam xotini bilan urushyapti so'kadi urushadi qo'y jim deydi hech o'g'lim bilan unaqa urushmaganman endi o'g'limdan to'nkayapti hamma narsani o'g'li qilyapti lekin o'g'lim shu paytgacha biron marta basharamga qarab sapchimagan sakramagan ona mana shu uy sizniki o'sha kuni ham aytdi ona shu uy sizniki kelib o'tiravering dedi bolamni gapiga ishondim men lekin kelinim ruxsat bermayapti unga sizni kiritishga qo'ymayapti meni kiritishga qo'ymayapti qayerdar chunki men ikki yo'q pastda uyimiz bor endi kelinlar bilan tiqilib qoldik bu buyogda ikkita xonadan ukasini chiqarib yubordi ovsinini chiqarib yubordi kelin endi ikki xonaga men kiraman dadang bilan desam yo'q dedi men yashirmayman man o'zim obodonlashtirishda ishlaganman sog'lig'im to'g'ri kelmagani uchun mana aprelda pensiyaga chiqishim kerak edi man uch oyim to'rt oy bo'ldi ishdan bo'shadim asablarim charchab bo'ldida meni hozir dom shupuraman подъезд yuvaman bitta yarimta iltimos qilsa uylarini tozalab beraman lekin dugonamni o'rtog'imni uyda yotib yuraman chunki meni yigirma yashar o'g'lim bilan turmush o'rtog'im bitta xonada yotadi men qanday qilib bu yerda yotaman man o'sha maqsadda shu ikki xonani menga bergin bolam adang bilan shu yqa ko'chayin dedim ijodkorlarimiz hozir yashab turgan joyingizdan lavha tayyorlab kelishgan holatni ko'ramiz marhamat qolgandik bu yil oshxona qilishimiz kerak edi bu yoqni raulimalik planinim hali hillan chiqmagan o'ttiz kunlik chaqalog'i bor qo'lida nima maqsadda qilgani gaplashganmisiz o'zi bilan otamni boqqanman deyapti man otamni yetti oy boqqanman garshik qo'yganman cho'miltirganman deyapti aslida otam yetti oy yotmaganlar bir hafta yotgan bir hafta yotgan to'rtta akam namanganda opam bor oldimizda opam bor hammamiz bir hafta otamni boshida o'tirib o'zimiz qaraganmiz qayerdan olyapti unda bu gaplarni u bilmadim yetti oy boqqanman deyapti hovlini hammasini talab qilayotgan joyim yo'q man o'sha akamga almashgan ikki xona uyni bersin menga kadastrni bersin uy buzilguncha men gazimni ulab olayin ana bolalarimga issiqxona qilib berayin i e, darvozani oldini shlakoblo bilan uryapti o'sha yerda urmasin o'sha ko'chadan menga ozgina yo'l bersin men boshqa nimam yo'q bunga demak e, bizda ko'p savollar uyg'onyapti o'g'il va kelinga bo'lgan kutib olamiz demak ikkinchi taraf shohiddil abdusatkorova kelinlari qahramonimizni va jaloliddin xudoyberdiyev hozir onangizni gapirgan gaplarini eshitdingiz bo'lgan holatni voqeani aytib berdilar keling sizdan ham ikki og'iz eshitsak otam rahmatli o'zi sovchi bo'lib borib o'zlari kelin qilgan qaynota dadam bilan ro'zg'orimiz bitta bo'lgan qaynonam shaharda yuraredi ishlab mendan katta ovsinham bor edi kelishmovchilik bo'lib qolgan bir haftada ro'zg'orimiznib'lak qilib olganmizda men o'z vazifamni qilganman otam rahmatlia qo'lda turgandan keyin xizmatini kelinik vazifamni bajarganman unga anaqam yo'q meni o'zi roziman xizmatlarimga qanday qilib uyga egalik qilib qoldingiz endi u o'zini xohish assalomu alaykum mana shu gapingizga man javob beramanda o'sha otam rahmatli man qo'lda katta bo'lganman man bu yoqqa kelish maqsadim yo'q edi man onamni ko'chaga chiqarib qo'yadigan bola emasman mani ham kallam o'zimda o'zim fikrim bor <laughs> o'zim aqlim bilan ish qilaman manga birov dars bermagan mana mana shu onam uchun keldim man onamni ko'chaga chiqarib qo'yadigan bola emasman man ertaga ko'chada oshna o'oinam bor ish joyim bor <laughs> bolalar bilan yurishim bor onangiz dugonasinikida birovlarni uyida yashayotganichi hop o'shanga mansab aytganman onamga aytganman mana hamma biladi ona keling mana shu ikkita uy joyni remont qilamiz keling man ishlayman kelininiz ishlaydi nevaralaringizga nevaralaringizga qarab o'tiring bo'ldi manga sog'ligingiz kerak dedim yo'q kim <laughs> boqadi aka ukangni deb ko'chada ishlab yuradi o'zlariga ham aytganman yashash masalasi emas yashash joyi hozir yo'q ho'p men yashash joyiga ham bitta xonada ukangiz bilan o'sha bitta ukagiz ota onangiz bitta xonada yashashar ekanda hozir dugonalarnikida yashab yuribdi qanday qilib hazm qilyapsiz shu narsani siz o'zlariga o'zlari qildi keyin aytdim mana kecha borganda ham ko'rganda ham aytdim hamma biladi o'sha <OR> uy joyni otam rahmatli menga aytdi o'g'lim dedi mana shu uy joyni sanga vasiyat qilib beraman dedi menga ota dedim uyingiz kerak emas dedim manga tinchlik kerak dedim qaysi bir o'g'lingizga ham qizingizga qilsangiz qilib bering dedim aytganman shu gapni o'zlari ham hamma tog'alarim ham biladi aytdingiz rad etdingiz lekin o'zizga o'tkazibsizku baribir man o'tkazganim yo'q borib bu senga kerak bo'lsa man kelinm manga qaradi kelin nomiga qilib beraman dedi kiritaylik vasiyatnoma bo'lganini siz qachon bildingiz meni xabarim bo'lmagan bizga nalogdan qog'oz kelgan keyin biz anavi kadastrda ham biz сrazi qilmaganmiz otam rahmatli o'n yettinchida o'tgan bo'lsa biz ikki ming o'n to'qqiz kadastr qilganmiz kadastr qilishdan avval vasiyat ochilishi kerakda shuni tartibini manga tushuntirib bering siz vasiyat sizga qoldirilganligini siz qachon bildingiz otam rahmatli bo'lmasdan shu kasal bo'lib yotib qolganida dokumentlarni uh -huh. berganda ichida bor edi kadastr ichida oh. sizni xabaringiz yo'qmi qilingandan yo'q ho'p kadastrga otasini uyiga e, olib şey borib qo o'sha vasiyatnomani rasmiylashtirish uchun o'sha şey dodazlarni o'zlari borganmi yo o'zinglar olib borganmisizlar o'zi borgan bo'lsa kerak siz vasiyatnomani rasmiylashtirishda ishtirok etganmisiz yo'qmi yo'q ishtirok etmagan yo'q meni pasportimni olgan faqat o'shanda ham nimagaligini bilmaganman so'rayapman vasiyatnoma qachon oshkor bo'ladi tartibiga ko'ra vasiyat qoldiruvchini vafotidan so'ng kimga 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 o'sha vasiyatni e'lon qilish huquqi tushuntirilgan bo'lsa o'sha odam tarafdan kelib ochiladi siz qanaqa qilib turib hali otangiz o'lmasdan turib vasiyatnoma sizni qo'lingizga tushib qoldi man shu narsa mani qiziqtiryapti bu narsani men tushunmaganman o'zi u bo'lgan ichida kerak qog'ozlardigan домовоy bo'lgan kadastr ichida bitta salafanda bo'lganda men vasiyatnoma nimaligini ham tushunmaganman tushunmaganmanbo'lmagan u paytda endi sizga savolda nima uchun o'sha otangizlar bularga vasiyatnoma qoldirishiga ishonmayapsiz men gapirsam bo'ladimi shu gapingizga chunki u hovlida meni to'rt xona uyga almashgan ikki xonam ham turibdi qo'l qo'ya olganmi o'zi qo'l qo'yish imkoniyati bo'lgan o'lguncha pensiyaga o'zi qo'l qo'yib olgan qo'l qo'ygan qo'l qo'yib olgan mana endi bu holatda aslida qonunchilikka e'tibor beradigan bo'lsak qachon boshqa odam mana posbon o'rniga qo'l qo'ygan deyapsiz posbon o'rniga qo'l qo'yish uchun u jismonan qo'l qo'yishga qodir bo'lmasligi kerak u chalasavod emas u qo'l qo'ya oladi lekin jismonan qo'l qo'yish imkoniyati bo'lmasligi kerak mana shu joyi shubha bu mm -hmm. boyagi boshqa narsa shubha emas bu yerda qo'l qo'yish imkoniyati bo'la turib lekin shaxsan o'zi qo'l qo'ymaganligi bu shubha vasiyatnomani haqiqiy emas deb topib davo bilan bularga nisbatan davo bilan chiqishga haqlisiz moddiy mm -hmm. tarafdan qiynalayotganligingiz uchun advokatga yoki sudga ariza bera olmayotgan bo'lsangiz davlat bojini kechiktirish mumkin unga ham alohida ariza bersa bo'ladi yoki bo'lmasa -ra prokuraturaga ham murojaat qilgan fuqaroni manfaatida davo bilan chiqishga haqli faqatgina siz unga murojaat qilganda aytishingiz kerak man o'sha davlat bojini to'lash imkoniyatim yo'q huquqiy bilimim yetmaydi mani manfaatimda mana shu bular o'sha vasiyat bo'yicha sudga mani manfaatimni ko'zlab davo bilan chiqing desangiz ular haqli davo bilan chiqishga u yo'q mani ishim emas deb aytibuborishga haqli emas nemaki sizni manfaatingizda sudga davo qila oladi prokuratura ana o'shanda ular davlat bojidan ozod bo'ladi agar sud buni haqiqatdan ham o'sha boyagi imzo qo'yishda yoki rasmiylashtirish tartibi buzilgan bo'ladigan bo'lsa haqiqatdan ham haqiqiy bo'lmaydigan bo'lsa buni bekor qiladi haqiqiy emas deb topadi haqiqiy emas deb topilgandan keyin asli holatiga qaytadi ana undan keyin boyagi holatda siz o'zingizni meros huquqingizni olib har bir biringlar o'sha merosni bo'lib olish huquqiga ega bo'lasizlarna hozir sizlarga otam borib sovchilikka bo'lib borgan deyapti lekin mani vijdonim qiynaldi men paxtada yurgan paytimda bu uyga kelgan qochib kelgan keldim o'zim bordim qudamnikiga o'zim oxlig oldim o'zim hamma kamchiligini qildim to'yini birovdan kam qilib bermaganman shohdil mana qarang qaynonanga shunaqa gaplarni gapiryaptilarda o'sha davrlar yodingizga kelmayaptimi bularni muhiti yomonligidan uyimdagilar bermasligi aniq bo'lgani uchun xo'jayinim meni olib qochib ketgan keyin o'shandan keyin sovchilikka borgan otam rahmatli borganimda meni qizimni olib kel rozichiligini so'rayman agar rozi bo'lsa oqliga beraman degan haqiqatdan qaytarib olib kelgan otam rahmatli rozichiligini so'ragan rozimisan shunga ertaga qiynalmaysanmi turmushda sharoit og'ir men xo'jayinimi birimizga mehr qo'yganimiz uchun ko'zim yetadi degan anaqada harakat qildim keyin mana hozir sakkiz yildan beri turmushim yaxshilanishiga harakat qilaman farzandlarim o'n sakkiz yildan beri nima muammo qaynona bilan orangizda sakkiz yildan beri endi oyimni muammosini bilmadimu lekin kelganda shu uy joy talashadi men bilan shuni bilaman m o'n sakkiz yildan beri siz bilan uy joy talashyaptilar yo'q sakkiz yilik emas otam rahmatlidan keyin uch yildan keyin unga qadar qanaqa yashagansizlar unga qadar faqat otam rahmatli bilan orada ozgina uy joy talashish ishlari bo'lgan lekin <imitation> oyim bilan otam rahmatli ozgina uy bilan tortishuv munosabatlari bo'lgan men unga aralashmaganman demak aytishingiz bo'yicha otamni men qaradim degan gapni aytyapsiz bunga qo'shnilarim guvoh degan so'zni ham hali aytib o'tdingiz demak bizda odil otani yaqin do'stlaridan biri bo'lgan rahim aka abdiyevdan yozib olingan video lavha bor marhamat odilakaakelin bu odil akaga kelin qaragan oaka o'zi rozi bo'lgan hammasini nima qilib kelinga bergan kelin ertalab kech keling kelin o'zi qaragan odiakaga odilakaga boshqa qaramagan uy joyini rozi bo'lib shu kelinga o'tkazgan intervyuda demak qaragan degan gapni aytishyapti qaragan men ham qaraganman o'sha paytda bu ham qaragan men ham topganimni olib borib yedirganman otamga gulh opa studiyamizda yana bir inson borlar sizni opangiz xosiyat opa pirmatova keling ularni ham taklif etamiz studiyaga ulardan ham vaziyatni bilib oydinlashtiramiz marhamat xosiyat opa assalomu alaykum marhamat hozir rahim aka degan joyda noto'g'ri gap o'l rahim aka bu otangizni do'sti meni ham dugonamni eri borganda rahim akani gapirtirib endi nima desa degan men bilmayman uni u videoga olganini u kishi bilmaydi ha keyin men bordim xosiyat dedi nega uy joy talashyapsiz şey singlim dedi aka dedim men uy joy talashmayapman meni uyim joyim hamma narsa yetarli dedim faqat meni singlimga o'sha almashtirib olgan ikki xona uyini bersin dedim singlimga yo'l bersin dedim shuning uchun talashyapman şey men dedim e dedi kelin nega bunaqa deb keldingiz meni oldimga dedi o'sha yerda men aytishib qoldim bu kelin bilan keyin yig'lab ketib yubordi u bu mikrofonga haligi yozganini bilmaydi u kishi hozirgi bu yozuv bu studiyadagilardan emas bu kelinni yozuvini berilgan ha bizga kelin taqdim etgan bu yozuv. yozuvin hozir biz ko'rdik videoda mol mulkini o'zini ixtiyori bilan topshirgan degan ular notariusda bo'lganmi bularmi u odam bo'lmagan nimaga asoslanib ular aytyottilar mol qayerdan guvohlik topshirgan. notarusga bormagan odam qanday guvohlik beryapti mana yerda guvohlar <gulabar>, bor notariusda qatnashgan ikkita guvoh bor mana shu ikkala odam holatga oydinlik kiritishi mumkin u odam emas hop endi endi bitta savol tug'iladida siz haq ekansiz ha. ha. o qonuniy ekan deb hisoblaylik nima uchun aynan shulardan siz guvohlik olib qilib an man, man isroil akadan geden... siz umuman umuman o'sha uh, notariusda ishtirok etmagan boshqa odamdan video zap olasiz o'sha narsani o'sha narsani o'sha odamlarga mana kelib uyda o'tirardi uyda man o'zim ishda bozor <laughs> kuni dam olaman har bozor <laughs> uyda dam olganimda o'shalar <laughs> kelgan aytgan ertaga man bu narsa bo'lib qolsa bo'lib qolsam kelib kerak bo'lsa mana shunianaq qilib berlaring bilasizlar man senlarga ishonaman deb aytgan narsanai aytgan maychuborilgan bo'lyotgan joyi agarda mana mana shu guvoh bo'lgan notarial harakatda guvoh bo'lgan odamlardan yozdirib olganinglarda biz uni tushunardik lekin umuman o'sha bu yerda ishtirok etmagan odam man o'zim guvohman mani ixtiyorimda topshirdi degan gapi mana mana bu notarial harakatga to'g'ri kelmayaptida shu shundan kelib chiqyapman endi singlimizgada bitta savol mana siz aytyapsizki turmush o'rtog' aytyaptilarki men onamga qarshi ketmaganman otam manga aytgan taqdirda ham menga kerak emas boshqa bolalarimga bering deganman sizga kerak bo'lmasa menga kerak deb turmush o'rtog'im aytdilar o'i aytganman shunaqa degan bundan ko'rinadiki sizga kerak bo'lmasa turmush o'rtog'ingiz kerak deb o'zlari harakat qilgan to'g'rimi o'zlari bu o'zi harakat qilmaganda o'shani o'shaning uchun <rico> aytgan <Gregory> san ertaga mana shunaqa holat shunaqa fikr kelyaptii hammani fikri shunaqa bo'lyapti to'g'ri siz turmush o'rtog'isiz to'g'rimi sizni turmush o'rtog'ingiz masalan sizni fikringizni qo'llab quvvatlasa bo'lardi to'g'rimi ho'p lekin bularga mulk kerak bo'layotganligi bular bilgan oldindan meros qolmasligini bilgan neki meros faqat onangizga qolishini bilgan shu uchun ham bu gap bo'lganmi bo'lmaganmi bizga qorong'i lekin siz rozi bo'lmasangizda bu inson o'zi o'zi aytib qo'yyapsizki bu oldindan <cukaz> harakat bo'lgan bu odam o'sha narsaga o'sha narsaga men aytganman aytsam o'g'lim dedi ertaga dedi san ko'chada qolib ketasan dedi sen ozi menga qaragansan xotining xotining nomiga o'tkazib beraman agar xohlasang degan o'tqazsangiz o'tqizib yuborering dedim ertaga u bo'lmasa janjal bo'lsa shatta tashlayman ketaman nima qiladi g uchun man boya vasiyatga alohida o'sha paytda gapingizi bo'ldma otam tirikligida ham o'sha paytda o'sha janjal bo'lgan man chiqib ketaman ona bitta duo qilinglar otamni duosini olib chiqib ketamanda dedim kelininiz dedim uyida yashasa dedim man o'zim dedim loydan bo'lsa ham uy yoz ishlab deb qilaman deb yashab chiqib ketaman degan nega mard bo'lib onangizga tashlab chiqib ketolmayapsiz qatrga akalarimga tashab chiqb ketan onam o'tirmaydi eda ashab onam uchun ashlab ketsa akalarim o'tiradi o'sha yerda ana yerda xotini borvodidan olib kelgan o'zi topgan kelinlarini man o'zlari topganman bir gapiz akalaringiz manga qarang jigarizku jigarizku bu yerda qiziqshmang shuncha odamlar qonun doirasida hal qilaylik shu masalani vasiyatnoma haqiqiy emas boshqa deyish juda ham oson notarius hozir как qoralash ham oson lekin notarius har doim nimadir harakat qilishdan особенно vasiyatnoma tuzishdan oldin o'sha odam bilan o'tirib birma bir gaplashamiz vasiyatnoma juda yam maxfiy bo'lgani uchun bitta o'zini olib kiramizda xonagaham va mas'uliyatli hamdir bu hamdira ham chiqarib yuboramiz bitta bitta gaplashamiz bir xillari olib keladi voy вот u vasiyat qilmoqchi u a yo'q siz chiqib turing deymiz bittaga bitta o'tirib yaxshilab obdon gaplashamiz lekin bizada shunaqa qonunchilikda bir ming bir yuz qirq modda bor ya'ni mehnatga layoqatsiz insonlar nogironlar hammasi majburiy ulushga ega bo'ladi ya'ni vasiatdon bo'lgan taqdirda ham nechta farzand bo'lgansizlar mana nechta otagizda nechta farzandbo yettita farzand agar o'sha ikki ming o'n yettinchi vafot etganbo'lai ikki ming o'n ekkinchi yildan boshlab sanaladi agar o'sha payt qaysi farzandlari pensiya yoshida bo'lsa ular m mehnatga layoqatsiz deb topiladi ya'ni erkak kishiga bizani respublikada o'zbekistonda oltmish yosh ayol kishiga ellik besh yoshdan sanaladi hammalarda majburiy ulush bor shu yoshga yetganlar o'shani yarmi ten ten teng yarmi tegishli kerak bo'ladi mana sizlarga aytaman shu muammoni yopamiz mana shu yerda mana shu yerda shu onam keldimi o'sha onamga beraman o'sha onani borib yashasin mani tinchligimni qo'ysin bo'ldi man mayli beraman shu kelbdi man onam uchun kelganman bo'ldi yopaman shu narsani borib yashasin menga tinchlik kerak menga tinchlik kerak men ola chaqam bilan yashashim kerak onaning o'zining aslida joyiki o'g'lim ho'p man bir <laughs> narsa demadim man chiqmaganman bu yoqqa <laughs> ukajon ukajon siz sal bo'ldi ona man sizga yomon gapirgan bo'lsam uzr bo'ldi turing ketdik shu kerakmi shu narsalar qo'ying yopag jaloliddin jaliddin jaloliddin eshityapsizmi bizni ishtirokchilari mayli kishi ko'nglini larzaga soladigan holat bo'layotibdi mana ketdik ona uy saniki deb o'sha uyida aytish mumkin edi onajon kirib o'tir men mana shu ayolni yuziga qarab odam rang ko'r hol so'r deyishadiyu shu kishining mehnatda ezilib tamom bo'lib mana shu to'rtta farzandni ulg'aytirgan ayon bo'lib turibdi otasidan qolgan mulkka mayli egalik ham qilaman demayapti menga bor yo'g'i ikkita xona kerak deyotibdi jaloliddin mayli hozir chiqib ketgan bilan mana shu ko'rsatuvni ko'radi eshitadi albatta alloh jaloliddinning yuragiga insof solar lekin yoshligida mayli nima ish qilgan bo'lsa o'ziniki shohidil ham erta bir kun keksayar shohidil hali mana shu qaynonasicha farzandlariga xizmat qilsin qaynonasicha farzandlariga xizmat qilsin bu ayol bir nogiron bola katta qilsa mayli o'sha uy joyi bo'lmagani uchun lekin shohidildan xafa bo'lganim loyiq emas edi bu oilaga turmushga chiqishim tengim emas edi demasin shu ona shu onani tuqqan farzandi u uchun juda loyiq munosib er bo'libdiki lekin faqat yig'lamang singlim xafa bo'lmang turmushning shuncha chig'riqlaridan o'tibsiz ollohim keksaligingizni bersin qarangda muharrirlarimiz surishtiruv davomida odil otani o'rniga vasiyatnomani ya'ni imzo qo'ygan inson posbon bo'lgan dilshod sobirov bilan suhbatda bo'lishgan hozir mana shu suhbat yozib olingan audio bor bizda keling eshitaylik keyin yana xulosa qilamiz marhamat alo assalomu alaykum assalom siz dilshod sobirov bo'lasizmi ha posbon bo'lib ishlagan ekansiz mahallada ha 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 keyin odil aka mani savodim yo'q dedilar o'sha notarius aytdi o'shanda mahalla raisi mani jo'natdida ahmad aka degan odam mani jo'natdi u ahmad aka rozilik qilib berganda o'rniga san borgin posbon bo'lib dedi yonimda turasan dedi keyin ha bo'pti deb bordim bo'l qo'ydim man nomimdan qilasan dedi u manga lekin u narsani aytmadi mani nomimdan demadida ular yaxshi tushuntirishmadi menga vasiyatnomaga demak siz qo'l qo'ygansiz odil aka emas to'g'rimi man guvohlik qilib qo'l qo'ygandimda ular vasiyatnoma deyapti u odil akani o'zi qo'l qo'yganku yo odil akani o'zi qo'l qo'yganmi o'zi qo'l qo'ygan o'zi o'sha yerda notarius zafar aka bor edi o'zi qog'ozga o'zi roziligini bildirdi biz guvoh bo'lib qo'shnilar guvoh bo'lib qo'l qo'ygandik ular <laughs> manga aytishyaptiki san uni nomidan qo'l qo'yibsan dedi yo'q man unaqa emas man guvoh bo'lib qo'l qo'ydimku mana shu ishga rozilik <laughs> bildirgani uchun man guvoh bo'lib qo'ydim mana endi masala yana ham chigallashdi nazarimda nima deysizlar <laughs> nima harakat bajarayotganligi nima uchun ularni o'rniga shu odam imzo qo'yayotganligi tushuntirilgan lekin gaplaridan ko'rinadiki bu odam man faqatgina guvoh bo'lganman ya'ni buni huquqi ham tushuntirilmagan u yerda <muchim> lekin qarang mana hozir guvoh bo'lganman faqatgina degan gapni aytyaptilar agar sudga beriladigan bo'lsa mana shu gapni aytiladigan bo'lsa shunda nima bo'ladi hayotda shunaqalar ham uchrab turadi shu vasiyatnoma haqiqiy bo'lmagan holatlar ham ming afsus shu notariuslarni ichida ham o'sha qaysidir ma'noda shunga qo'l urib qo'yadigan holatlari bor lekin biz bu harakatni hozir aytolmaymiz haqiqiymi yoki haqiqiyemas lekin ayrim shubhalar yo'q emas shubhalar bor demoqchi shubhalar bor aynan shu shubhalarni asos qilgan holda davo bilan chiqilish kerak siz onasizda o'g'lizni yonini olyapsiz o'g'ligizni kamchiligini ko'rgiz kelmayapti chunki ona shunaqa farzandi nuqsonini ko'rgisi kelmaydi lekin u erda man hozir baribir ham aylanib aylanib to'g'ri keliningiz aybdordir lekin o'g'lingizni ayblagim kelyapti chunki bu yerda asosiy figurant asosiy qahramon hozir o'g'lingizda kelin bilan qaynonani o'rtasidagi tarozini pallasini kelishtiradigan shaxs o'g'lingiz agar hozir o'g'lingiz o'sha turmush o'rtog'iga to'g'ri tushuntira olsa bu xatti harakati yomonligini ayta ertaga farzandlardan qaytishini chunki bu hayot bumerangda qanaqa sado bersak o'sha qaytadi tez qaytadi shu farzandlariga qaytishini aytsa o'g'lingiz hozir ishlasa turmush o'rtog'ini tushuntirish ishlari bilan olib borsa demak uni murosasi oson sudma sud ham bormasdan osongina yengil yo'l bilan hal qilsangiz bo'ladi e'tiborimni tortgan narsa shunchalik uh, mard ekansiz tashlab chiqib keting onangizga uyni degan gapni aytdingiz nigora opa siz on shunda uh, onamgaku tashab chiqib ketaman lekin u yerda onam emas akalarim yashaydida degan gapni aytdi ey inson sen qanday qilib bu gapni aytyapsan o'sha akang seni jigaringku onangni tor qorniga siqqan nahotki mana shu o'n, on sotixli yerga aka ukalar bugungi kunda sig'mayapti mana shu savolni ozgina shunaqangi vaziyatda turgan aka ukalar o'ziga berib ko'rsa yaxshi bo'lardi bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz mana shularda azizlar bu ko'rsatuvimizni natijasini albatta sizga yana ko'rsatamiz hozircha xayrlashamiz salomat bo'ling